Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana sizlarga to'rtta boqadigan qo'ylarimizni topib qo'ydik. Mana manzillarimiz Farg'ona viloyati Toshloq Devo Tekstil yonida. Telegramdan lokatsiyalargacha tashlab beramiz mana. Qo'ylar ko'rishinglar mumkin. Dumbali mana. Boqaman degan odamga bo'laveradi shunaqalari. Xolasalaring junini mo'lala qilib olib beraveramiz. Qolgan stillaringni olib beramiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, Ana qo'chqormi? Ha, hammasi qo'chqor bu yerda. Qonuncha chiqyapti. Yo, ishi yaxshi. Yeyishlari zo'r. Yem kuchli. Yemni bosib qo'yaverasiz, bemalol qo'rqmasdan beraverasiz. Bo'kishdan o'tgan bu qo'ylar. Bo'g'oz deb bular. Narxlariga keladigan bo'lsak, To'rovi nechi pul? to'ralasini sengacha dastlabkalari bepul. Yo, 1 million 650 dami yo 16,5 ga? 16,5 million. Ha, 16,5 millionga. Mayli bo'lsa bo'lsin, obunachilarga bo'lsin 16 millionga to'g'irlab qo'yaveramiz. Haydanchi nariqqa? Ko'raylik. To'ralasini bitta olganga 16 millionga ketdi ana. To'rovini olgan. Ha. Dastlabki bu. Dastlabki Toshkentgacha bepul. Qolgan joylarga kelishlar bo'lib-bo'lib olishsa. Mana ularchi mana. Bular katta qo'ylarimiz ana xudo xolasa boquvdagilar yangi yilgacha tayyor bo'lib, semirib hammasi. Yoshi qanaqa bu? Bularning yoshi endi Ikkita esa. ko'rsating. Yoshi. Tish, to'rt tish, har xilidan bor mana. Bular semirib ketgan mana. Bitta qonalarini ham ko'rsatingda. Bo'yi 80-90 u baquvvat ekan. Ha. Bemalol yangi yilga ehson qilaman degan akalarimiz shuni telefon qilishaveradi, aloqaga chiqishaveradi. Naryoqda 5 tan bitdi. Bitta 5 ta. Hammasi bir qo'ri. To'rttalari bor. Qop qora ekan. Hammasi qop-qora bir Go'sht qo'ri. Kam yo'q go'sht bor ekan. Ha. Quloqlari ham butun. Mana ba'zi ham 5 ta. Bir qo'ra qo'ylarimiz bor. 5 ta. Yemiz ekan. Mana sarig'i ham bor xohlaganlar. Qo'yga qo'shaman degan odamga, qani? Ha. Mana bularni ham qonini ko'rsating, bemalol boqaman degan odam ham yemni Ashuni olib qo'rqmasdan chiqingchi, tashlab qo'yadi. ashuni olib chiqingchi mana, mana. O'tda deng. Ha, bular tashlagan narsa deydi. Yo'q, nima berib boqasiz? Bular sho'rpa, makka, somon aralashtirib beraveramiz. Chang, kepak. Mana. Quloqlari butun. Shunda ham semiraveradi. Ha. Makkani nechi hali? 2 kilo. Qo'rqmasdan haydab qo'yishaveradi. 2 kilo ko'p emasmi? Ha, yo'q. Mana dumbalari ham, Bittaman bir yog'lari kilo. ozgina, go'shtlari ko'pgina qo'yiladi. 2 kilo beriladi. Ertaman 1 kilo. Ertaman kech payt. Kichigimi, kattasimi bu? Bular o'ttanchasi endi. Kichkinasi ham bor, kattasi ham bor. Ha, o'rta. Sarig'i eng kichkina. Narxi birinchi. Bitta haydab qo'ying. Polvon ekan. 5 kilo, 50 kilo qiladi. 50 kilo bemalol. Xudo xohlasa. Qani, tishini ko'raylik. Buni ham tishini ochib. Tortib ketaman deyapti. To'rt tishi. Ikki tish ekan. Qo'yga qo'shgan ham bu ekan. Misol hozir 10 millionga bersangiz kerak, shuni so'rasangiz, misol o'zi. 10 million emas, 8 milliondan beraman. Donalab olganga. Hammasini olganga mana 7,5 milliondan ketdi. Yaxshimi? Qimmat emasmi? Yo'q, pul yaxshida endi kilosiga to'g'ri kelaveradi puli. 7,5 milliondan o't berilaveradi. 80 kilo ko'p bo'lsa kerak, shu turishda. Kelaveradi bemalol. Trives. Kattalar deb aytdi. 60 kilosi edi. Kattalar deb aytgan kichkina baqob besular. Bular endi taylar tozalanib, Ha, met tozalanadi. Tezagini olib, yoqiladi. Tezaklar tozalanyapti. Bu biton ekan, biton ekan tagiga nima tashlash kerak bu? Birinchi Tagiga qo'yni qamashdan. Qo'yni qamashdan oldin somon tashlasa ham bo'laveradi. Bemalol. Poxol amaliy. Bitta pirsni ikkiga bo'lib tashlasa bo'ladi. Buzib yuborish kerak kattalar. Metdi? Usib. Usishgan ekan, met buzilib ketgan ekan, qaytadan qildi yana. Boshqalar. O'zi baquvvat ekanda, qo'ylarmi? Usib buzib yuboribdi. Hammasiga ishqoz olganga 7,5 dan deyapsizlar. Hammasiga ishqoz olganga 7,5. Naryoqda nechta, bitta nechta? Bitta 5 ta, naryoqda 5 ta, 10 ta. Mo 5-10 o'zini olaman degangachi. Ketsa ketsin, mana boydan ketsin. Endi hammasini olaman deganga Toshkentgacha 8 milliondan beraveramiz. 5-10 olaman desa. 5-10 olaman desa. 8 million emas, 78. Ay 78 qilmaylik. To'g'ri 7,5 qilib qo'ydik mana. Arzon bir ekansizlar. Ketsa ketsin, boydan ketsin deydi. Ha, 5 o'n olganga 7,5 dan Toshkentgacha dastlabki bor. Bozorda ham oladi 7,5, 77, Bozorda olaveradi. 8. Kelib qolsa har doim olaveradi. 8,5 milliondan ham olaveradi. Dehqon bir maza qilsa, so'yadigan ham maza qilib yeydi go'sht. Qo'ydi Go'shtlari yumshoq. Qo'ydi maqtayapsiz, manzil qayerda? Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo tekstil to'g'risida. Bemalol telefon qilsa, lokatsiyalargacha tashlab, Telegramdan tashlab berilaveradi hamma yo'q. Olganingizda o'zingiz boqqanman deyapsiz-da. Bundaligini olyapti. Necha oy boqdingiz? 2 oy boqildi. 2 oyda shunchalik bo'ldi. 2 oyda shunchalik. Yana Bundaligini oladi shekilli. 4 oy, 5 oy boqsa bular Katta bo'lib zot olishga zo'r bo'lib 100 qoladi. kilolik bo'lar ekan. Hozir 100 mana kilodan ham o'tadi. Yem zo'r bering, zo'r qarayman degan odam. Yomon baquvvat qo'ylar. Yemni qo'rqmasdan tashlaveradi, bo'kishdan bir qator o'tgan. Oyoq og'riqlari yo'q. Qo'yni xullas g'ubori yo'q. Bemalol dori ko'rlargacha qilingan. Uni oldiga kelib otingizni nima deb so'rashadi? Ha? Omonjon qo'y desa hamma taniydi. Xo'p, rahmat.